Davom etamiz. Poytaxtimizning Yashnobod tumani sanoat zonasida O'zbekiston Janubiy Koreya hamkorligida Arian Haybe Energy qo'shma korxonasi faoliyat boshladi. Davlatimiz rahbarining joriy yil 16-fevralda qabul qilingan 2023-yilda qayta tiklanuvchi energiya manbalarini va energiya tejovchi texnologiyalarni joriy etishni jadallashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan ish boshlagan yangi quvvat faoliyati shu turdagi import mahsulotlar tannarxini 30%ga arzonlashtirishi kutilmoqda. Loyihaning iqtisodiy samaradorligi xususida muxbirimiz so'z yuritadi. Yirik hajmdagi ushbu loyiha orqali mamlakatimiz endilikda quyosh energiyasi bilan ta'minlash tizimlari uchun uskunalar ishlab chiqarish quvvatiga ega bo'ladi. Korxonada yiliga 300 ming dona gibrid inverterlar, 500 megavatt quvvatga ega 1 million dona quyosh panellari hamda 150 ming dona quyosh batareyalari ishlab chiqarish yo'lga qo'yilmoqda. Inverterlar bu Dastek degan kompaniyaga, brendga tegishli. Hyundai Solar Energy kompaniyasiga tegishli panellar ishlab chiqaramiz va Rocket bu dunyodagi ikkinchi o'rinda turadigan brend hisoblanadi. Mana shu 3 mahsulotni 3 bosqichda mana shu o'zimizni sanoat zonamizda ishlab chiqarishni yo'lga qo'yamiz. Undan tashqari umumiy qiymatda 600-650 dan ziyod yangi ish o'rinlari yaratish ko'zda tutilgan. Bundan tashqari korxonada ilmiy tadqiqot laboratoriyasi, 24 soatlik monitoring markazi va muhandislik xizmatlari faoliyati yo'lga qo'yiladi. Bu orqali esa nafaqat yuqori sifatli mahsulot ishlab chiqarish, qolaversa ularga texnik xizmat ko'rsatishning yagona mahalliy tizimi yaratiladi.